Assalomu alaykum, Sportsuz sayti va YouTube kanali muxlislari, tez gapiramiz, chunki Eldor Shomurodov shoshib turibdi. Eksklyuziv intervyu sizlar uchun. Assalomu alaykum, Eldor. G'alaba muborak avvalambor, gollar ham muborak bo'lsin. Keling, bugungi o'yin haqida deb o'tirmayman va barchamiz qiziqayotgan savollarga to'g'ridan-to'g'ri o'taman. Roma jamoasidagi adaptatsiya qanday kechmoqda? To'liq moslasha oldingizmi jamoaga? Hammasi yaxshi, xudoga shukr, moslashib bo'ldim deb bemalol ayta olaman. O'z bolalar bilan hammasi yaxshi chiqib ketdi. Janob Mourinho bilan munosabatlaringiz ancha yaxshilandi, tiklandi degan Italiyadagi o'sha xabarlarni o'qib turibmiz. Ayni damda o'sha biroz ko'proq zaxirada qolayotganingiz nima bilan bog'liq endi? Bu ko'proq murabbiyning qarori, o'shaning uchun bilmadim. Harakat qilyapman o'zimni, nima deydi, qancha bergan vaqtda o'zimni yaxshi tomonlama ko'rsatishga. Qolgani esa murabbiyning qo'lida, albatta tarkibni murabbiy qo'yadi, o'shaning uchun o'zimni qo'limdan kelgan barcha ishni qilyapman. Terma jamoamiz mana o'sha birinchi uchinchi bosqichga o'ta olmagandan so'ng mana yangi ko'rinish olyapti. Bu terma jamoani potensialini qanaqa baholaysiz? Endi barcha nima deydi, bolalar ancha endi terma jamoaga jalb qilina boshladi. Hali yosh, albatta ko'proq o'ynab, nima deydi, o'ziga bo'lgan ishonchini oshirish kerak. Potensial albatta bor, bu bizga yaxshi bo'ldi. Mana shu hozir ozroq vaqtimiz bor, mana shu uch tomonlama nima deydi, avlodlar almashinuvini qilib olib, birdan jamoani shakllantirishga ozroq vaqt bo'ldi. Bu katta plyus bo'ldi deb aytaman. Bilasizmi, juda ko'p insonlar shu savolni berishimni so'ragan. Eldor Shomurodov uylandi, hayotida o'sha yoqimli voqea bo'ldi, farzandli bo'ldingiz. Mana shu narsa oilali bo'lganingiz futbolga qanchalik ta'sir qildi deb o'ylaysiz? Maydondagi harakatlaringizga plyus yoki minus? Plus bo'ldi deb ayta olaman, chunki har bitta inson nima deydi, o'z yosh bo'ladi, keyin uylangandan keyin albatta tushunib yetadi, o'sha mas'uliyat bilan mas'uliyatli mas'uliyat tomonidan oshadi. Nima deydi, mas'uliyat oshadi, o'shaning uchun shu tomonlama plus bo'ldi deb bemalol ayta olaman. Hozir mas'uliyatni his qilishdi. Faqat nima deydi, maydonda emas, maydondan tashqarisida ham o'zingni u boshqalarga o'rnak ko'rsatadigan ma'noda o'zi bilasan shu narsalarni, o'shaning uchun katta plyus bo'ldi. Nobel Arustamyan borganda siz italyan tilini o'rganayotgandingiz, biz ko'rdik buni. Qay darajada ketyapti bu protsess? Hozir faqat endi o'qituvchi bilan Rimga o'tganimdan keyin uncha ishlaganim yo'q. Hozir faqat o'sha bolalar bilan gaplashib o'rganyapman, lekin ancha tushunib qolganman italyanchani, faqat gapirishda hozirroq qiynalaman. Kelajakdagi rejalaringiz qanday? Chunki so'nggi paytlarda sizni Sevilyaga yoki Monakoga o'tishingiz haqidagi mish-mishlar ko'payib ketdi. Kelajakdagi hozircha faqat Roma haqida o'ylayapman. Kelajakda nima bo'lishini Xudo biladi endi. Lekin hozircha Romadaman. Romada o'zimni yaxshi tomonlama ko'rsatib, nima jamoa o'z o'rnimni topishga harakat qilyapman. Biz bunga ishonamiz. Abraham bilan raqobatingiz o'zaro munosabatlarga qanday darajada ta'sir qiladi? Maydondagi raqobatingiz. O'zaro munosabatga hech qanaqa ta'siri yo'q. Maydondan tashqarida ancha yaxshi chiqishamiz, har doim gaplashib, hazir qilib. Roma jamoasidagi eng yaqin qalin do'stingiz kim? Kim bilan yaxshi chiqasiz? Endi ko'proq albatta Mexitaryan bilan, chunki u bilan ko'proq munosabatda bo'laman, rus tilida gapiradi, o'shaning uchun yana o'shani aytaman. Genoa jamoasini kuzatib boryapsizmi? Hozirgi ahvolini, turnir jadvalidagi holatini? Albatta, kuzatyapman. Ancha qiyin ahvolda endi. Murabbiy almashtiramiz, yana ko'ramiz. Terma jamoa sardoriga aylanganingizdan keyin endi terma jamoa muxlislari ham sizdan ko'proq narsa kutyapti. Bu narsaga qanchalik tayyorsiz?
maqsadda tashkil etilganini aytib o'tdi. Hozir Sherzod Nasrullayevdan zarba, darvoza bo'sh, Eldor zarba, gol! Ajoyib tarzda hozir Eldor Shomurodov tovoni bilan to'pni darvozaga kiritib yubordi. Eldor Shomurodov o'yindan tashqari holati yo'q, darvozagacha borishi mumkin. Shoma ichkariga yorib kirdi. 2 gol Shomurodov. Endi hech kim bizga nima deydi, Sardor tug'ilmaydi, o'shaning uchun o'sha mas'uliyatni his qilib albatta harakat qilyapman. Muxlislar oldida ham mana shu berilgan nima deydi mas'uliyatni to'g'ri nima desam bo'ladi, o'sha mas'uliyatni oqlashga harakat qilyapman muxlislar oldida. Albatta bu mas'uliyat qanaqa mas'uliyatligini juda yaxshi tushunib turibman, lekin so'nggi savol, Sports.uz sayti kuzatuvchilariga tilak va fikrlaringiz bo'lsa, marhamat, biz sizni eshitamiz. Barchaga birinchi tilagim bu albatta sog'lik va ishlariga omad tilayman. Aha. Eldor, e'tibor uchun, e'tirof uchun rahmat. Hozir sizni vaqtingizni shoshib turganingiz uchun tezroq tugatdik. Nasib qilsa Sports.uz ringga ham boradi. Eldor, endi ko'rishamiz, xudo xolisi. Qisqa va tez bo'lgan intervyu uchun Eldor Shomurodovga rahmat. Omad, g'alabali doim yor bo'lsin. Oh, gee.